tahrir huruful maani. Huruf maanilarni bayonidagi fasl. Tahrirdan bayoni. Ma'noga ega bo'lgan harflar endi bular. Bular bema'ni harflar emas, ma'noli harflarni bayonidagi fasl. Eng ko'p ishlatilgan vav. Al-vav lil-jam'i al-mutlaqi. Mutlaq jam uchun keladi. Yani bunda birgalik bo'lsa bo'ldi. Tartib, partib, ataydirpay bo'lsa degan gaplar bo'lmaydi. Mutlaq jam yig'ilish uchun. Vaqila inna ash-Shafi'iyya ja'alahu lit-tartibi. Imom Shofiy rahmatullohi alayhi jamligi bilan birga mutlaq emas, balki jam'i tartibiy uchun qo'yadi u kishi. Ham jam, ham ikkovi ham bo'lish kerak, ham birinchida aytilgan gap birinchida, ikkinchida bo'lish kerak. Va ala hada wajaba at-tartibu fi bobil wuzu. Mana shu gapga binoan u kishi keyin tahoratni bobidagi tartibni ham vojib deydi. Oldin yuz, keyin qo'l deb turib gapiradi. Chunki Xudo taolo va deb gapirganmizda, tafsir wujuhakum va aydiyakum wamsahu va bilan keladi, va arjulakum hammasi va bilan keladi. Shu to'rov yuvilish kerak, keyin to'rov mana shu tartibda yuvilish kerak deydi. Faqala ulama'una idza qala. Ammo biz ulamolarimiz nima dedi? Biz ulamolarimiz o'sha mutlaq jam uchun esa tartib shart emas dedi. O'shaning nomla aytadiki, idza qala imroati in kallamti zaydan va amran fa anti taliqun deb ekan. Agar sen Zayd bilan va Amr bilan gaplashsang, toliqsan deb ekan. Sakallamat amran summa Zaydan. Keyin bu Amr bilan gaplashibdi, lekin Zayd bilan gaplashibdi. Ya'ni tartibga teskari chiqdi, lekin jam bo'libdi. Ikkovi ham jamlanib, ikkovi bilan gaplashishlik ham topilibdi. Nima bo'ladi desa, to'liqat bizning nazrimizda shu taloq bo'ladi. Chunki biz tartib kerak emas, biz ikkovi topilib qolsa bo'ldi, qanday bo'lsa. Wala yushtaratu fihi ma'na tartibi. Bu yerda keyin tartibda va muqoranat yonma-yon bo'lsin, ikkovi tartib bilan bo'lsin degan ma'nolar bunda shart qilinmaydi biz nazrimizda demak. Wala qala inda khalti hadhihi dar va hadhihi dar. Agar sen mana bu hovliga va buni hovliga kirsang deb aytibdi. Fa'takhalati soniyati summa dakhalati al-ula. Tepadagi o'xshaganda ham ikkinchisiga kirib, orqasidan birinchisiga kiribdi. To'liqat bu taloq bo'ladi. Mutlaq jam uchun bo'lgan narsa amalga oshdi dedi. Qala Muhammad idza qala inda khalti dar va anti taliqun. Inda khalti dar va anti taliqun. Va anti va basma. عند خالط الدار وأنت طالق تطلق في الحال نترتب طلب به على الدخول يكون ذلك تعليقا لا تنجيزا عند خالط الدار وأنت طالق لسا أجل سين حولي كرسين أجل سين حولي كرسين وسين طلقسان لسا demek bu تطلق في الحال بلد وشي ظهر طلاق بلد bu vaholanki sen taloq eding degan bo'ladi. Qanday taloq, kirishda oldin taloq bo'lgan bo'ladi. Wala iqtata zalika tartibun agar bu tartibni taqozo etganda edi deydi. Tarattabat talaqu bihi ala dukhul deydi. Kirgandan keyin taloq topilishi kerak bo'lardi deydi. Sen hovliga kirsang, keyin unda orqasidan sen taloq bo'lasan degan bo'lardi debdi. Va yakun zalika ta'liqan la tanjizan. Keyin o'shanda bu ta'liq bo'lardi. Taloq degan bo'lardi agar tartib uchun bo'lganda bu tanjiz bo'lmas, ya'ni tanjiz emas, o'sha zahot taloq qilishlik bo'lmasdi deydi. Gapni ko'rishmi inson. Vav ki mutlaq jam ke vasfi होने पर ulamo ahnaf masala mutafarriq yani. Vav mutlaq jam uchun keladi. Tartibda ahamiyati yo'q degan gap uchun Hanafi ulamolar mana bu masalani orqasidan mutafarriq qilib chiqaradiki, agar birorta odam o'zining xotiniga inkallam tizaydan va amran inkallamdan keyin بعد اولا keyingi ismlarni o'zgartirib Imom Muhammad masalan agar qo'yishar atni bevisi ka inda khalti dar va anti taliqun tu isi vaqtaloq qad joyiga duxul pro darban Allah inda khalti dar va anti taliqun deganda taloq o'sha zahoti bo'ladi. Hovliga kirishlikka taloq mavquf bo'lmaydi yoki muallaq bo'lmaydi. Agar vav tartib uchun bo'lganda edi, fe'li duxul dar o'ta avval duxul dar bo'lardi, keyin taloq voqea bo'lardi. Agar o jam uchun tartib uchun bo'lganda. Ya'ni taloq duxul dar par muallaq o'ti, ya'ni go'yo taloq duxul dorga muallaq bo'lardi. Avli kalom ta'liq o'ti, keyin bu kalom ta'liq bo'lardi. Ta'liq ham bo'ladi. Tanjiz ya'ni beshart taloq berishlik bo'lmasdi. O'sha zahoti taloq qilishlik bo'lmasdi deb. Xolanki isbaq taloq voqea bo'ldi. Xolanki o'sha vaqtda taloq voqea bo'lyapti. Demak bu jam uchun ekan-u, tartib uchun emas ekan. Jismi ma'lum bo'lki kalom mazkur mutaalliqini balki tanjiz deb ma'lum bo'ldiki, buni aytilgan gap ta'liq emas, balki tanjiz bo'ladi dedi.
agar birorta odam deydi o'zini xotiniga shunday desak, agar sen uyga kirsang va senga taloq debdi-da. Agar sen uyga kirsang va senga taloq. Demak, favran taloq voqea bo'ladi. Ma'lum bo'ldiki, agar tartib uchun bo'lganda edi, o'ta balki tartib kelayotgani dor kabi ehtimol o'ta taloq duxulda taloq duxuli dorga muallaq va murattab bo'lish kerak bo'lardi deydi. Demak, favran taloq voqea bo'lmasdi deydi. Oqil baloning kalomi bor-ku bu yerda, inda holtik dor degan gap lag'u va bekor bo'lishligidan saqlangan bo'lardi deydi. Xolanki duxuli dorga muallaq qilishligini hech kim qoyil kelmagan shayda. Imom Shofiylar ham aytadi, duxuli dorga aloqasi yo'q bo'ladi deydi. O'sha zahot taloq bo'ladi. Nariga bekor bo'lib ketaveradi deydi. Agar o'sha gapni bekor qilmas, oqilning og'zidan chiqqan gapni birov bekor qilmay, shariat bekor qilishni xohlamaydi. Qanday amalga o'zini amalda ko'rsatish kerak u deydi. Vaholanki shu yerda hamma aytadi shu gapni bekor deydi. Agar tartib uchun bo'lganda, vovda hamma tartib uchun deganda shu gap kalom lag'u bo'lmasdan shu gap ta'liq bo'lib qolgan bo'lardi-ku. Hovliga kirsa keyin taloq bo'ladi deymiz desa, shu Imom Shofiy mazhabidagilarning o'zi ham qoyil kelmaydi, deyapti. Ya'ni biz ularning raddiga javob beradigan misolimiz, keltirgan misolimiz, ular ham qoyil kelgan narsa bo'lish kerak-da. Ular ham chetda qoyil kelgan. Mana chetda nima deyapsiz-ku deydi. Tartib uchun emas deyapsiz-ku deydi. Nariga lag'u bo'lib qolaveradi. Agar biz agar tartib uchun deganimizda tepadagi gap agar sen hovliga kirsang taloq degan gap chiqardi deydi. Vaholanki hech kim shu gap chiqarmayapti. Tepadagi gap bekor bo'lyapti. Shunda ma'lumki, bu tartib uchun emas ekan deyapti. O'shani urib qo'yibdi xolos. Bu tartib uchun emas. Tarkib noto'g'ri. Tarkibdan noto'g'ri nariga lag'u bo'lib qolaveradi-da. Inda holti dor talakal xiyor degan gap bo'ladi. Tepada deyapti. Bu kishi shorg aytyapti. Agar hovliga kirsang ixtiyor o'zingda degani. Sen kiraver degan gap bo'ladi va antisoliq yangi gap bo'ladi, nariga bekor bo'lib ketaveradi deyapti. Boshqa gap bo'ladi. Hovliga kirib chiqishga ruxsat bo'ladi xolos va antisoliq yangi gap bo'ladi. Agar o'da tartib qilganimizda deydi, hovliga kirsang, orqasini tartibida sen taloq bo'lasan. Ta'liq bo'ladi. Vaholanki hech kim ta'liq qilmaydi deyapti. Ta'liq qilmasa gap chiqmaydi deyapti. Inda holtidor bilan inda holtidor shart bu. Unga javob bo'lishi uchun fa bo'lish kerak. Bu fa emas bu yerda. Demak, va anti-toliqun bir jumla, mukammal jumla bo'lyapti. Tepadagi jumla va inda holtidor noqis jumla bo'lyapti. Jumlaga nima qilib qo'yaylik? Atf qilib qo'yaylik. Bu yerda atf uchun deymiz ham demaydi hech kim deyapti. Chunki noqis jumlaniga mukammal jumla atf bo'lyapti-da keyin. Inda holtidor hali shart aytilmagan nimaga, javob aytilmagan shartga buni anti-toliqning mukammal jumlani mubtado xabarni atf qilyapti. Durust emas dedi. Demak, tepadagi tashib bekor bo'lib ketaveradi deyapti. Va demak tartib uchun emas ekan deyapti. قد يكون واو للخالق. قد يكون الواو للخالق. Demak, gohida vav hol uchun bo'ladi deydi. Hol uchun ham bo'ladi. Men shu holda ham o'zi jamlash ma'nosi bor-da, deyapti. O'shanda hol uchun bo'lganda nima bo'ladi? Go'yo hol bilan zil holda ikkovini, hol sohibni ikkovini yig'yapti deydi. Va hina izin yufidu ma'na sharti. Demak, hol ma'nosida bo'lganda shart ma'nosini beraveradi. Qachon hol uchun bo'lganda shart ma'nosini beradi. Misol, masalan, Imom Muhammad aytdilar, fil ma'zuni. Ma'zuna murod pul ishlashga, savdogarchilik qilishga ruxsat berilgan qul degani. Izn berilgan. Iza qala li 'abdihi. Xullas bir odam o'zini quliga aytibdi. Quldan murod ma'zun endi o'sha. Addi ilayya alfan va anta hurrun dedi. Sen menga mingda ado qilgan va sen hursan dedi. Ya'ni bu va'dan murod bu holda endi. Sen menga mingda ado qilgan hur bo'lgan holingda debdi-da. Hur bo'lgan holingda degan ma'noda bo'lsa deydi, shart ma'nosini beraveradi deyapti. Vov qachon hol uchun kelganda shart ma'nosini beraveradi go'yo. Sen menga mingda ozod bersang, ozodsan degan gap bo'ladi ma'nosida deydi. Hol uchun bo'lganda vov shart ma'nosini beradi. Tepadagida hol beravermasdi unga. Shart qilsa unga bo'lmasdi deydi. Yakunu al-ada'u shartan lil-hurriyati. Go'yo ado qilishlik hurriyat uchun shart bo'lib qolar ekan. Hurriyat unga javob bo'ladi. Ado qilishlik sharti bilan hurriyat unga jazo bo'lib tegadi. Ozod bo'ladi go'yo. Va qala Muhammad fi siyar al-kabir. Iza qala al-imamu lil-kuffar iftahu al-baba. Kofirlarga podshoh aytdi.
iftahul baba va antum aminun debdi. Voya masalan qal'ani olgan borgan podshoh qal'ani ichidagi kofirlarga aytayapti. Eshikni ochinglar, sizlar omon bo'lgan holatlaringda deyapti. Ya'ni sizlar eshikni ochsalaring omonsizlar demoqchi dedi. La ya'manuna bidunil fathi deyapti. Go'yo qachon ularga omon bo'ladi, qachon eshikni ochsa keyin omon bo'ladi. Bizga podshoh shuni deb qo'ygan, omon berib qo'ygan. Va antum aminun deyapti. Va antum aminun degani bizga tepadagi gap lag'u deb bo'lmaydi bu yerda deyapti. Tepadagi gaplar qachon amalga oshiradi, eshikni ochishda keyin ularga omon tegadi deydi. Va law qala lil harbi inzil va anta aminun. Tushkun, sen omon bo'lgan holatingda degan bo'lsa deydi. Bidunin nuzul tushmaguncha omon bo'lmaydi u deyapti. Men hol ma'no. Tepadagidan nima farqi bo'ladi u tepadagidan? Bunda xalqidor. Bunda bir-biriga atib qilsa bo'ladi uni. Addi ilayya ma'nun alifan desa, u noqis jumla emas. Addi ilayya alfan. Va anta hurrun ichida vav holiyadir dedi. Ya'ni holiya degani shart ma'nosini, foydasini beradi demoqchi. To ishqollarga jab vav holiya shartga ma'noga foydada. To anta hurrun shart der va shart jazo par muqaddam hote hai. Vav holiya bo'lagan bo'lsa shartga ma'noga foyda beradi. To anta hurrun shart der. पर मुकदम होती है. हज़रत अदायगी अल्फ पर मुकदम दे रहे हैं. हालांकि मौला के मकसद एक खबर की अदायगी को शर्त करार देना है, न कि हुर्रियत को. हाँ कभी शायद वो हुर्रियत से पहले फिर बाद में लिहाजा यहाँ इबारत में खल कुन हुर्रन व अंत मुअद्दिन इलैहि अल्फन. Size fark etmekte. Şu da aynı. Bu cümle bir cümle, nakıs cümle mi? Ha? Tepedeki. Bu tepedeki ildik. Öyle mi? Dehaltıda. Ben tanıkımda farkı şu. Dehaltıda ki mükemmel cümle mi? O cevabı yok hala onu. Mükemmel addi ile elfen. Bu mükemmel cümle. Cümle bir cümle atıf olurdu. Atıf olun hal manası buldu. Hal manası buldu. Şart manası girdi. Cümle işi taşmayınca aman bulmadı. Pulda azatını bermegince azatını bulmadı. Ve innema yuhmalul vav. Albatta vavni biz hamal qilamiz. Alal hal ma'nosiga. Bi tariqil majaz deydi. Majaz yo'liga binoan hamal qilamiz. Haqiqiy ma'nosi hol uchun bo'lishligi emas buni deydi. Haqiqiy ma'nosi jam uchun. Fala budda min ihtimolil lafzi ala zalika. Demak, ma'lum bo'ldiki vaqtiki bu o'zini haqiqiy ma'nosi emas ekan, bu hol ma'nosi. Agar hol ma'nosi o'zini haqiqiy ma'nosida qani beji qara shart patlarni qo'ymasdan to'g'ri hol uchun qilsa bo'lar. Ya o'zi zo'rga turgan narsa bu hol ma'nosida deyapti-da. O'shaning uchun deydi, mana shu narsani labzingiz ham deydi, hol ma'nosida yo'yishligimiz uchun o'shani ko'taradigan bo'lish kerak deyapti. Min ihtimolil labz ala zalika. Shunga ehtimoli ham bo'lsin deyapti-da. Aytgan gapimizda hol ma'nosi ehtimol bo'lsa keyin haml qilsa bo'ladi. Ro'bara kelganlarni haml qila olmaymiz degan holga demoqchi. Va qiyomut dalolat ala subutihi. O'sha hol mana shu narsa hol ma'nosini sobitligiga dalillarga ham qoyim bo'lsin deyapti. Dalolat ham qoyim bo'lsin. Kama fi qawli mawla li abdi addi ilayhi alfan wa anta hurrun. Sen menga mingni ozod mingni bergin, ozod bo'lgan holingda debdi. Ozod bo'lgan holingda mingni menga bergin debdi. Hay. Fa innal hurriyata tahaqqaq hol al-ado deydi. Demak, bas o'sha yerda hurriyat qachon bersa deydi, ado qilsa o'sha yerda tahaqquq topadi. Berdi, hurlik, ozodlik unga nasib bo'ladi qulga. Va qomatid dalat ala zalika. O'sha bergan zahoti unga hurlik nasib bo'lishligiga bizda dalilimiz bor deydi. Qomatdan fa innal mawla la yastabjibu ala abdihi malan ma'a qiyam ar-rizqi fihi. Chunki xo'jayin deydi, qulini tepasiga deydi
qul bo'lgan holatda maqiyomir riqqi fihi, qullik unda qoyim bo'lgan holatda bo'yniga hech narsani ilib qo'ya olmaydi deyapti. Chunki sen topgan narsang meniki deyishlikka deydi, podshoh nimani deydi, aytishga deydi, nimasi yo'q deydi, hojati yo'q. Chunki aytsa aytmasa topgan narsasi podshoh nimaniki bo'laveradi, sayyidga bo'laveradi. Qachon birovni bo'yniga bu narsani ilib qo'yishi mumkin? Berasan menga deyish mumkin. Qachonki bu qullikdan chiqib ketsa, ozod bo'lsa, keyin uni bo'yniga pul ilishi mumkin. Sen topgan narsang meniki deb aytsa, keyin bo'ladi deyapti. U qulligida turganda bu achishga hojati ham yo'q deyapti-da. Yo ma'lum bo'ldiki, ha, pulni bersang ozodsan. O'sha ozod bo'lib turib, ozodlik senga berdim. O'sha ozodlik bo'lganingdan keyin endi meni nimaga mukofot uchun menga shuncha pulni bergan deb aytayapti u deydi. Tushundingmi? Sayyidul Mavla la yastabjibu ala abdihi molan. Quluni tepasiga molni vojib qilib qo'ya olmaydi. Xo'jayin ma'aqiyami riqqi fihi, modomiki unda qullik qoyim bo'lib turgan bo'lsa deyapti. Va qad sahha ta'liqu bihi fa humil alayhi. Demak, mana shu gapimiz bilan xullas ta'liq qilishlik, buni hol ma'nosida qilamiz. Hol ma'nosi bo'lgandan keyin shart ma'nosini beradi. Shart degan ta'liq shu endi. Shart ma'nosiga qilib yo'yib turib ta'liq ma'nosini berishlik degan xullas mana shu gaplar durust bo'laveradi. Fa humil alayhi. O'shaning uchun biz keyin mana hol ma'nosiga amal qildik. Ana qol anti toliq va anti maridatun. Sen toliqsan va vaholanki sen kasalsan debdi. Yo'inki vaholanki sen yo'inki namoz o'qiguvchisan deb. Tutallaqu fil hali. O'sha zoti taloq bo'ladi. Walau nawat ta'liqa sahhat niyatuhu. Anti toliqun va anti maridatun va musalliyatun desa o'sha zahoti taloq bo'ladi. Agar gapidan ta'liqni niyat qilgan bo'lsa, niyati ham durust deydi. O'zi bilan Allohning o'rtasida deyapti. Ya'ni qozini oldiga bo'lmasa, maqsad ta'liq qilishdi. Kasal bo'lsang keyin talaqsan deganida desa, niyati ham durust bo'laveradi deyapti. Agar ya uni aytmasa, qozi buni gapini eshittirib, anti toliqun va anti maridatun deb qarab turib, "Albatta bu" dedi, "Xollikka yaramaydi" deydi. Xollikka yaramaydi. Bu xollikka yaramagandan keyin shart ma'nosini bermaydi bu. Deydi-da, o'sha zahoti anti maridatun degan gapi lag'u bo'lib qolaveradi, anti toliqun bilan xotin taloq bo'ladi deyapti. Ammo o'zi bilan Xudoning o'rtasida niyatim meniki yo kasal bo'lsa keyin taloq bo'ladi deganidim desa, niyat lekin durust bo'laveradi deyapti. Li'anna al-lazza in kana yahtamilu ma'na al-hol deydi. To'g'ri, biz bu yerdagi niyat durust bo'ladi degan gapni nima uchun aytdi? Chunki laz o'sha holga ehtimoli bor holga. Kasal bo'lgan holatingda sen talaqsan degan gapni aytishga deydi, ehtimoli bor deydi. Lekin illa anna zohir xilof, lekin zohirga qarasangiz bu gap xilof deydi. O'shaning uchun qozi deydi, zohirga qarab hukm chiqaradi deydi. Hali aytgan niyati esa, ehtimoli deydi, zohirga xilof tarzdagi ehtimol u deydi. O'shaning uchun qozi zohirga qarab turib, deydi, xotinning taloq bo'ladi deydi. Zohirda xilofini esa niyat bilan tasdiqlash mumkin xalosda deydi. Niyat bilan yo men ta'limani aytdim desa, ta'liq niyat qildim desa, kasallanmaguncha bo'lmaydi. Va idza ta'ayyada zalika bi qasdihi sabata. Ana vaqtiki u narsa o'zini qasdi bilan sabit bo'ldimi deyapti. Ta'liq qilganligida, hol ma'nosida bo'lishligi o'zini qasdi bilan sabit bo'ldimi? Sabata o'sha narsa sabit bo'laveradi mo'cha. Ta'ayyada quvvatlansa o'zini qasdi bilan, hali niyati bilan shart ma'nosida turganligi quvvatlansa, unda shu narsa sabit bo'laveradi. Ehtimoli bor edi, quvvatlab qo'ydi deyapti. Walau qala khud hadhihi al-alfa muzarabatan. Mana bu menda muzoraba jihatidan olgan debdi. Ya'ni muzoraba uchun olgan debdi. Va amal biha fil bazli, material turishlikda buni amal qilgan debdi. Sarflagan debdi. La yataqayyadu al-amalu fil bazli. Aytgan ishi albatta muzorabachining ishi material turishlikda o'zi bilan qaydlanib qolmaydi. Nima ish qilsa qilaveradi deyapti. Va yakunu al-muzorabat ommatan, ommaviy muzoraba bo'ladi. Li'anna al-amala fil bazli, ya'ni hadhihi buni minda olgan u minda olib turib material turishlikda qilgan deganida, ya'ni fil bazli la yasluhu holat. Hollikka u yaramaydi. Material turishlik holatda muzoraba qilgan desa yaramaydi. Li akhdil alf muzorabatan. Muzorabaga uchun 1000 olishlikka u hollikka yaramaydi. Material turishlik amali. Fala yataqayyad sadr kalam bi. Demak, gapni boshi u bilan qaydlanmaydi. Gap boshdan murod muzorabaga pul berishlik. Uni men muzorabaga olgan degan gapni qaydida endi yonida shartlar albatta material turishlik degan gap yo'q endi ertaga. Va ala hada qala Abu Hanifa, "Iza qalat li zawjiha talliqni", xotiniga
xotin kishi aytibdi eriga, men taloq qilgan valaka alfun debdi. Senga vaholanki 1000 senga debdi. Ya'ni 1000 beraman dedi. Mahr beraman dedi. Ha? Mahr beraman deb qul o'qmoqchida. Fatallaqaha, keyin shu gapiga ishonib taloq qildi. 1000 berayotganda taloq qildi. La yajibu lahu alayha shay'un. Eri uchun xotinning zimmasiga hech narsa vojib emas deyapti. Lianna qawlaha, agar sen meni taloq qilsang, senga 1000 beraman degan gap bo'ladi. Agar vojib bo'ladi desek, 1000 vojib bo'ladi desek, buni shunday tarjima qilish kerak. Agar sen menga 1000 bersang, taloq qilsang, men senga 1000 beraman degan bo'ladi xotin kishi deydi. Lianna qawlu valaka alfun la yufidu hala wujubil alfi alayha. Nima uchun deydi? Shuning uchunki laka alfun degan gap deydi, ifoda qilmaydi xotin kishiga 1000 vojib bo'lishlik holini deyapti. Tolliqniga o'zini holiga qilib berib bo'lmaydi. Bu berib bo'lmaydi deyapti. 1000 ado qilishlikka, taloq qilishlikka 1000 vujubini nima qilmaydi deyapti. Bu taliq bo'lmaydi demoqchi. Nima uchun? Chunki odatda taloq pulga qo'yilgan narsa emasligi uchun. Pulga qo'yilgan narsa emas u. Wala qawluha talliqni mufidun bi nafsihi. Talliqni degan gapni o'zi ifoda qilaveradi, gapni ifoda qila oladi. Ifoda qilishlik uchun albatta nariga 1000 berishlik shart emas deyapti. Mufidun bi nafsihi o'zi aslida. Taloq qilgan meni desa, o'sha gapga binoan taloq qilsa bo'lavergan narsa deyapti-da. Fala yutraqul amalu bihi biduni dalili. Dalil bo'lmaguncha biz mana shu mutlaq narsaga o'zicha ifoda qilaveradi bu gapni degan gapni biz tashavvur olmaymiz, amal tashavvur olmaymiz unga. Fala yutraqul amalu bihi. فلا يطلق العمل به بدون دليل بخلاف قوله اما يحمل هذه المتاع هذا المتاع منو yukni olgin ko'targin valaka dirham va holangi senga 1 dirham debdi. Nima bo'ladi-da? Endi aytib go'yo olib bersa 1 dirham ali odamning zimmasiga vojib bo'ladi. Sen qo'yib yuborgin meni va holangi senga 1000 dedi, vojib bo'lmadi. Xotin zimmasiga 1000 berishlik eri uchun. Ammo u narsani ko'targin, olib borib bergin, menga hammollik qilgin, va holangi sen 1 dirham dedi, bunda 1 dirham vojib bo'ldi. Yuk ko'tartirganga. Ya'ni dalolatul ijorat yamna'ul amal bi haqiqatil lafzi. Chunki lafzni haqiqatiga qarasangiz mana shu yerda valaka dirhamun nimada? Boshqa narsa, ha'ihimil hadil hadal mato boshqa narsa. Lafzni haqiqatiga qarasangiz hech narsa vojib bo'lmasligi kerak. Lekin bu ijara bu deyapti. Ijarani haqiqati lafzni haqiqatiga amal qilishlikni man qiladi deyapti. Ijara deganda hamma pulga ish qilinadigan narsani ijara demaydi, pulga ish qilsa shuni otini ijara deydi. Buyuradigan bu ishi ijarachi u hech kim emas, begona odam-ku deydi. Begona narsa odamga faqat odam mardikorchilik uchun ish buyuradi. Olib borib bering uni degan bo'lsa ijara qiladi deyapti-da. Demak, majbur ijara bo'lganligi uchun haligat hol qilib nima qilishga, haml qilishga majburmiz demoqchi-da. Olib borib bersiz 1000 deyapti. Ammo talab unaqa narsa emas. Talabning haqiqati deydi, uni pul berishlikni taqozo etmaydi aslida o'zi. Bo'lajagacha sifat aytib o'tgandim deydi. Holni ma'nosida deydi, vovni iste'mol qilinishligi majoz deyapti. Lihat o'shancha zaruriydirki, labizda hol banniga salohiyati bor. Ya'ni hol ma'nosida ishlatishlik bo'lsa asosiy narsa emas. Hol ma'nosida ishlatishlik ikkinchi darajadagi bu majoziy narsa bu. O'shaning uchun bunga hol ma'nosini berishligimiz uchun gapini aytadigan gapimizni hollikka salohiyati bo'lish kerak o'shaning uchun. O'zidan rubar ekan vovni holga ham qo'ya olmaymiz. Ne qarang, holliga yaraydimi o'zi? Bu haligi taloqda holliga yaramayapti-da bu. O'z majoziy narsa bo'lsa, biz qachon qilib hol ma'nosini bersak, keyin esa shart bo'ladi. Hol ma'nosini bermagunimizcha shart bo'lmaydi. Holiga o'sha hol qilib aytishligimiz uchun o'zi gap salohiyati yo'q aytadi. Ya o'shancha zaruriyki labizda hol bo'lishlikka salohiyat bo'lsin. Agar vovdan keyingi narsa undan oldingisi uchun hol bo'lishlikka salohiyati bo'lmasa deyapti. Vovdan keyingi narsa, vovdan oldingi narsa uchun hol bo'lishlikka salohiyati bo'lmasa, vov holga endi yerda vov hol uchun bo'lmaydi endi. Salohiyati o'zi aslida. Salohiyati bo'lsa keyin vovni hol uchun deb turamiz dedi. Shunga binoan Imom Abu Hanifa rahmatullohi aytdilarki, agar birorta xotin o'zini eriga aytdagi talliqni valaka alfun debdi. Talliqni sen meni talab qilgan, senga 1000 bo'lgan holatida. Ya'ni birinchi so'zmas tarjimasi. Endi shu hol ma'nosida bo'lsa keyin shart ma'nosini beradi dedik. Hol bu degani u shart degani dedik. O'shanda keyin biz
sen menga 1000 bersang, men senga 1000, sen meni taloq bersang, men senga 1000 beraman degan deb tarjima qilasiz keyin. Ammo taloq deydi-ki, shu gapga ishonib turib taloq berdi. Taloq voqea bo'ladi va xotinning zimmasiga 1000 dirham bermoqlik vojib bo'lmaydi deydi. Chunki deydi, 1000 dirhamga chunki 1000 dirham deydi, taloq uchun hol bo'lolmaydi deydi. Taloq uchun hol bo'lolmaydi. Taloq albatta faqatgina 1000 berilgan holda qilinadigan ish emas-da, u deyapti. Ha? Qachon taloq qilinganda 1000 holat, 1000 berilgan holatda keyin taloq bo'ladigan ish bo'lgan deydi, bo'lardi deyapti. Yaradi. Taloq voqea o'zini. Avradat vaqtida balki taloq bilomol asl, chunki aslida taloqni bemol qilishlik asl deyapti. Taloqni bemol qilishlik asl. Demak, bemol taloq qilishlik taloqqa hol bo'la oladi. Dirham bilan qo'ydirishlik, dirham unga 1000 dirham hol bo'la olmaydi unga dedi. Taloq bilomol bo'lishligi asldir dedi. O'shaning uchun ayol kishining gapi tolliqni degan gapga amal qilindi. Amal qildi. Voqe holki ma'nomiyliklar avval albatta vojib emas. O'sha gapga amal qildi bu er deyiladi, valaki alfin degan joyga amal qildi deyilmaydi unda. Ikkoviga qo'shtir amal qildi. Ikkovi gap tolliqni valaki alfin degan gapga er javob berdi deyilmaydi. Tolliqni degan gapga o'ziga javob berdi deyiladi. Barxilof istiga qo'yisha qilinishi, ammo buni masalaga xilof. Chunki birortadan hammolga aytsak-ki, qaysiki hammol doim pulga ish qilib yuradigan hammol endi deydi. Lekin ihmal hazal mata va laka dirham deydi. Ben pulga 2 dirham demak, o'sha yuk ko'targandan keyin hammolga 1 dirham bermoqlik deydi, vojib bo'ladi. Qulisi isomatlarga muomala qilib idora. Chunki u hammolga deydi, yuk ko'tartirishlik muomalasi aqd ijora bu. Aqd ijoraning ichida ujrat albatta bo'lish kerak. Qachon ijara deyiladi uni? Qachon ujra bersa, keyin ijara bo'ladi u deydi. Isbotga dalilga demak, mana shu narsa shunga dalil bo'lyaptiki, qo'lqilmasmi bu o'sha aytilgan gapdagi bu hol uchun ekan. Holni ko'tarishligi ehtimoli bor ekanmi, salohiyati bor ekanmi, keyin hol uchun qildi shuni. Hol uchun bo'lgandan keyin shart ma'nosini berdi endi u. Ko'tarsang, 1000 beraman senga. Ko'taruvdi, men jazosini endi bu berish kerak bo'ladi. Nega to'samda daron holiki tu tanipat ekdir hamga mustahin. Demak, go'yo gapda mana shunday bo'ladiki, sen yukimni ko'targin, vaholanki sen yukimni ko'targan holatingda 1 dirhamga mustahiqsan degani bo'ladi deydi. Ko'targan holatingda 1 dirhamga mustahiqsan. Taqla taloqi istivosli mol zaruriy. Ammo taloqqa xilof gap bu. Buni taloqda deydi, taloq qilish uchun deydi, mol zaruriy emas u. Bemalol ham bo'ladigan narsa u. Ijarachi hammollik odatda bemalol bo'ladigan narsa emas u deydi. Hollikka voy beradi, taloqda o'ga holiga o'ga yaramaganing shart ma'nosini bilmaydigan keyin gap bekor bo'lib qolaveradi deyapti.